Assalomu alaykum, axborot dasturiga xush kelibsiz. Bugun seshanba, hijriy shamsi 1400-yil, 12-asr, milodiy 2021-yil, 3-avgust. Ushbu soat xabarlari bilan men Nasratulloh Ahadi boshlab xabarlar sirasi. Javujonda 57 jangari to'lib halok etilgan va yaralangan. Zulmay Xalilzod Afg'oniston bo'ylab urush va zo'ravonliklarga chek qo'yilishini ta'kid etadi. Va Faryob viloyatining markazi Maymana shahri atroflaridan jangari to'lovlar orqaga chekintirilgan. Javujon viloyati mahalla mas'ullari ushbu viloyatda jangari to'lovlar orqaga chekintirilganidan xabar beradilar. Javujon viloyati amniya qo'mondonining aytishicha, terrorchi to'lovlar dushanba kecha ikki tomondan Ishbirg'on shahriga yurish qilgan edilar. Ularning bu hujumi harba va mardumi xizish ko'chalarining keskin qarshiligiga duch bo'lib va orqaga chekintirilganlar. Mazkur viloyat mahalla mas'ullariga ko'ra, amniyati ko'chalar va mardumi xizish ko'chalari bilan to'qnashuvda 57 terrorchi to'lib halok etilgan. Tolablarning hujumi Javujon viloyati Ishbirg'on shahridan ortga chekintirildi. Shoin 209 qulurdisining aytishicha, o'tgan kecha tolablar ikki tarafdan Ishbirg'on shahriga hujum qilgan, lekin mamlakat mudofaa va mardumi xizich kuchlarining aksil amallariga ro'paru bo'ldi. Ushbu qulurdi so'zlovchisining aytishicha, o'tgan kecha hodisada 75 jangari tolab halok bo'lgan. در کنار این که حمله تهاجمی دشمن بالای شهر شبرغان دف شد 57 تروریست طالب کشته شدند 18 نفر هم زخمی شدند یک ارادرنجر که البته مواد منفجره هم داخلش بودند همراه با 35 اراده موتورسایکلشان از بین برده شدند در بین کشته شده ها 3 فرمانده کلیدی طالب ها هم شامل هستند ushbu qulurdi so'zlovchisining ko'paytirishicha bu to'qnashuvda toliblarning 3 barjasta qo'mondoni halok bo'lib va boshqa 18 kishi yaralangan. Ayni holda Javujon viloyati amniya qo'mondonining aytishicha o'tgan kecha to'qnashuv natijasida toliblar Ishbirg'on shahridan ortga chekintirilgan. ایج از قماندانی قول اردوی محترم 209 شاین یک کندکش است که قماندان صاحب لوا در استش که امون قماندان صاحب لوا در جنوب شهر و در پهلوش اگر از مرکز نامده واقعا که ما را جناب مارشال صاحب تنها نمانده و تماما پرسونل و انسجام مردمیش و اقوام با هم برادری که در ایج زندگی میکنن تمامش هم منسجم شدن Shunday bir holda Javujon viloyatining bir qator kengash a'zolari va ushbu viloyat aholisi toliblarning hujumini xavotirli biladi. Ularning aytishlaricha, Ishbirg'on shahrida yetarlicha amniyati kuchlar yo'qligi ushbu shahrning buzilishiga sabab bo'ladi. Omadan nafs omadan toliblar dar soha ta'did ast. Chunki mardum bimira mira ki xavf ira dora ki در آینده ها یک خطره کلانه و ارگان های دولتی ما چون که میدان در او طرف است میدان هوایی ملکی ما در او طرف است خط اول جبهه ما در قلعه چخچی هست در این آیه خیلی مردم نگران هستند با آراده افغانستان ملی اسلام جنبش حزبنگ رهبره و اساسچیسی مارشال عبدالرشید دوستومنین قورقچیلاری شبرغان شهریگه طالبلار موفق بولماسلیگیدن اطمینان بیراده مردم ما ملت ما مطمئن باشند ما تا یک قطره خون در بدن ما داریم از مردم خود از ملت خود از مارشال صاحب دوستم از رهبر عزیز خود دفاع میکنیم در قمانده که به ما بوده به جان و دل ما اجراعت میکنیم طالبلر 3 ای ایچیده مملکت بویک شهرلرگه حجوملرن شدت بیرب کلمقته امریکنین افغانستان تینچلیک ایشلاری بویچه مخصوص نمایندهسی زلمه خلیلزاد سیاسی کلیشو ارقاله افغانستانده دوام ایتیادگن ورش و زورمالیکلرگه چک قویش ممکن. اکسالده افغانستان کتلمگن این قرازگه دوچ بولشه ممکن دیده.
جناب خلیلزادنگ ارغلاشه چه تومالر برچه شمول ینگ بر حکومت شکلنش مقصده ده سیو حرکت قلشلار کیرک. آزادلیک رادیوسو بلند صحبت وید که زیان امریکنین افغانستان تینچلیک اشتری بایچه مخصوص نماینده سنین تاکیدلاشه چه ikki tomon rahbarlari shaxsiy manfaatlariga qaraganda mamlakat manfaatini ustun ko'rishlari kerak. Dushanba kecha Herot aholisi Allohu akbar shoiri bilan amniyati ko'chalarini qo'llab-quvvatlab ular yoniga to'xtashlarini e'lon etdilar. Mamlakat jumhur boshlig'i janob G'ana Herot yashovchilaridan himoyat bildirib aytishicha, herotliklar Allohu akbar shoiridan kim namoyandalik qilishni yuqori ses bilan ko'rsatdilar. Shunday bir holda amniyat mas'ullarining aytishlaricha Heroddagi harbiylar Poli Payushton, Poli Molon, Osiyo Kaloxe, Poli Ravoshon va havoda hududlarni jangara talablar ishg'olidan ozod etganlar. Heroddagi jihodiy qo'mondon Ismoil Xon bu jang Afg'oniston davlati bilan toliblar jangi emas, balki Afg'oniston xalqi barobarida Pokiston jangi deya bayon qiladi. Bir necha kundan beri Herot viloyatida qiziq urushni davomi bor va to'p ovozi Herotlarning ko'zidan uyqusini o'chirgan. Biroq o'tgan kecha butun Herot shahri bo'ylab o'q ovozi va Allohu akbar sesi eshitildi. Herot aholilari Allohu akbar sesini eshitgandan so'ng amniyati ko'chalarni qo'llab-quvvatlashni e'lon qildilar. Herotlarning ushbu harakatlari majozi shabakalarini qiziq istiqboliga mavoji bo'ldi. Sobiq jamhur rais Herot aholisining kecha qilgan harakatini Afg'oniston xalqining mamlakatda chet ellar tomonidan olib borilgan urushdan nufratlanishining va unga qarshi milliy qo'g'olmaning yaqol belgisi deb aytdi. Diruz mardum Herot voqiyat azira ki شعار الله اکبر از پیش نمایندگی میکنه و کی احکام خداوند جل شأنه رو تمثیل میکنه با آواز بلند دیشب نشان دادن. طالب دی پوسی چه دا خوره همیشه پا الله اکبر داریدلی او الله اکبر دوی تا چوک نورگی. ای دوی کار فتنه ده، فساد ده، وزل ده، تبایی ده او دا دی الله جلشانو ده احکامو خلافت. هیرات احالسنن قزغلگانه بلند بر وقتا هیرات شهرده تازالش عملیاتو باشلنگن. هیرات مسئولارنن ایتشلاری چه مملکت کماندو کچلاری هوایی و مردم خیزیچ کچلارنن همکارلگی بلند اوش بی ولایتنه برنیچه تومنلاری طالبلار قولدن تازالنگن. Ayni holda toliblarga qarshi mardim xizich kuchlari bilan birlikda urushib kelayotgan mamlakat jihodi qo'mondonlaridan biri Ismoil Xonning aytishicha, mamlakatdagi hozirgi urush Pokiston tomonidan joriy qilingan urushdir. Sirohat mardim Afg'oniston deganki, "I jang talib va jang hukumat Afg'oniston nist. Jang Pokiston bar ali millat Afg'oniston va abzor de talib ast ki be shakl mazdur kor mekuna." جناب اسماعیل خان یعنی بر مرتبه هرات احوالارنه طالبلارگه قرشی ترشکه چاقرده. ما امیدواریم که این ابزار مردم با دنیای همت بلند و با قیامه های عمومی طولی سرکوب کنن که هم با کسای کنار ازام میکنه هم با خود ازنا که این مزدوری قبول میکنن دیگه کسی دیگه امید یا دیگه به فکر گرفتن یا پایمال کردن ابرو عزت مردم ما نباشن. Hozirgi vaqtda Herotdagi urushlar susaygan va toliblar bir necha hududdan mag'lub bo'lgan. Biroq Helmand viloyatida qiziq urushni davomi bor. Kunning boshqa xabarlari bir qisqa to'xtalishdan keyin. خبرلر دوامه. میمنه شهر اطرافدن جنگر طالبلر ارقه چکنترلگن و اوش بولیت امنیت و وضعیت وزگر شدن ایشانچ بلدردلر فاریاب پولیسه. فاریاب بولیت امنیت ایرک مسئوله طالبلرن یاولر خلوده پایتشو چه امنیت کچلر میمنه شهر در ترورچه طالبلر آلدن آلگینلر و فاریاب بولیت توملر تزدیک بلن مسکر گروه نظارتدن آزاد ایتلوش ممکن. Yangilikda buyuk shaharlarga hujumlarni keskinlashtirgan jangari toliblar mardumi basij qarshiligiga duch bo'lganlar.
نرمو استاندارد ملی ادارسه مسئولاره مملکت باجخانالرده وارد ایتلادیگن تاورلر صفتن تکشروش اوچون لابراتوارلر ازلگیدن خبر بیرب ایچتره چه سونگی و نالتی ایلیچه ده ایچکی اشلاب چکارلگن هیچ بر محصول ده ملی صفت و استاندارد اشلاب تلمگن کابل ده خبری غنده اشتراکی اتگن مذکور اداره متصد دلاره مذکور اداره سابق رسملارنه دقیقسزلیکه ایبلاب ایچشتره چه ستاندارد ملی دارسه خصوصا سکتور و ایچکشتب چقره دیگنلر آرسه ده فاصله گپلگن و بشار دوست انسان پرورانه جمعرمسه فاریاب دگی آوارالر وزیعتنه خواترله دی پیتشه چه و ای جایسز بولگن و تزبیش آیلگه مذکور جمعرمه تاماندن ازوق اوقات یاردم کرستلگن فوریا بولیتا تومنلاردگی جنگ شدتلانش توفایل یزلب آیلا میمنه شهرگه باشپنه ازلب کلگن لیکن اولر آغر وزیعت ایکنانو بلدرده بشار دوست انسان پرورانه جمعرمه مسئوله مذکر بولیتدگی آوارالردنگ ایچشتره چه جنگ اوج آلاره ایکن برچه امکانیتلارنه قویب یلغز جانلارنه قدقرشکه اولگرگنلر اما حاضرگی کنده کسکن یاردمگه محتاجیلر ular inson parvarona va sarmoya yotqizuvchilarni muhtojlarga yordam ko'rsatishlarini talab qiladilar. Oyna yangiliklari noshlardan iborat edi. Kelgusi barnomagacha men sizlar bilan xayrlashaman.